بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حرمات القرآن مخلص لارا قرآن وقشن ورغان عمز ديب نوم لنجان نوبت تيجا ونلاين دارس تمزنا دوم اترامز بغن سيدار بلان نازعات سورة سنة برينش آيات دان يجرما آلتنش آيات تيجا بغن قسمنا وقشك حركة قلامز. Abu Sulaymon Doroniy degan zot, ya'ni Hijriy 3-asrda vafot qilgan ulug' tasavvuf ulamolaridan bo'lgan zot shunday dedilar. Ko'pincha bitta oyatni 5 tun ketma-ket qayta-qayta tilovat qilib, undagi ko'rsatmalarga amal qilishlikka harakat qilib turib qolaman. Agarda Alloh taolo g'aflatni ne'mat qilib bermaganida mana shu oyatdan umr davomida boshqasiga o'tmas edim. Chunki har tadabbur qilganda men uchun yangidan yangi ilm kashf bo'ladi. Qur'on esa ajoyibotlari hech qachon tugamaydi degan ekanlar. Ya'ni shu darajada tadabbur qilganlaridan ma'nosini tushunishga harakat qilganlaridan bitta oyatni 5 kun o'tun ketma-ket tilovat qilib o'sha oyatda naryoqqa o'tolmas ekanlar. Agarda Alloh taolo g'aflatni ne'mat qilib bermaganida degan so'zlarini ma'nosi bu joyda kamtarlik qilib aytayaptilarki, yaxshiyamki o'sha g'aflatni, ya'ni beparvolikni bizga menga ne'mat qilib bergan. Agar shu ne'mat bo'lmaganida butun umr davomida shu oyatni o'zi bilan kifoyalanib qolgan bo'lardim. Shu darajada beparvomizki, bitta oyatni tushunmasdan keyingisiga o'tib ketaveramiz. Uni tushunmasdan keyingisiga va hokazo Qur'onni boshidan oxirgacha o'qiveramiz-ku. O'sha g'ofilligimiz, beparvoligimiz shu darajadaki bemalol o'qiveramiz degan ma'noda kamtarlik bilan aytayaptilarki, agar shu g'aflat bo'lmaganida shu bitta oyat bilan umrimga mana shu bitta oyat o'zi kifoya qilar edi dedilar. Alloh taolo g'ofillardan bo'lib qolishimizdan panoh berib, ma'nosini tushunadigan, unga amal qilishlikka harakat qiladigan o'quvchilardan, qorilardan bo'lishimizni nasib aylasin. Demak, bugungi o'tadigan darsimiz Naziat surasi. Boshlashdan oldin tilovat qilamiz. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. بسم الله الرحمن الرحيم والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أَإِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرَةً قَالُوا تِلْكَ إِذًا كَرَّةٌ خَاسِرَةٌ فَإِنَّمَا هِيَ زَجْرَةٌ وَاحِدَةٌ فَإِذَا هُمْ بِالسَّاهِرَةِ هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى
وأهديك إلى ربك فتخشى، فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى، فأخذه الله نكال الآخرة والأولى، إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا، والنازعات بقولش ممكن ون بولش كيرك ديمك نون وشاب ترامس، والنازعات بقولش اختمال بار ع يغم بقول هذا عين نتشقر مندب، والنازعات غرقا غرقا بولب الرق القلب بقولش ممكن غرقا. Və yuxarıdakı surələrdə həm aytgan edik, oxirida mad bilan tugaganda hamzaga aylanib qolmasin. G'orqo ko'p uchraydi mana shunga ehtiyot bo'lamiz. G'orqo bo'lib hamza bo'lib qoladi. G'orqo farqi bor. G'orqo bilan g'orqo deb to'xtashlin. Vannashitoti nashto bu ham vannashitoti bo'lib qolmasin. Nashtoda shinda tez o'tib ketish holati uchrab qoladi yoki qalqala bo'lib qolishligi. Nashito ham bo'lib qolishi mumkin, nashto ham emas. Ozgina sirg'altiramiz rohova sifatin. Nashto va toni ham ehtiyot bo'lamiz. O'sha isti'ozada boshqa darsimiz boshida aytib o'tganmiz. Vannashitoti nashto bo'lmasin. Fo emas, nashto shamolsiz chiqadi. Vassabihati sabha. Bu joyda vassabihati ko'p uchraydigan kamchilik b bo'lib qolishligi. Sabihati kasrasi bilinishi kerak. Sabha b ni qalqalasiga e'tibor beramiz. Fassabiqati sabqa. Bu joyda fnsni sirg'alishni yaxshi bildiramiz, ya'ni fassabiqoti bo'lib qoladi. Fassabiqoti fas tashdidi bilinishi kerak. Fassabiqoti sabqa. Falmudabbirati amra. Fal bo'lib qalqala bo'lib qolmasin. Fal mudabbirati bo'lib p bo'lib qolishi mumkin. Mudabbirati jahr, ya'ni jarangini bildiramiz. Amra eng ko'p uchraydigan kamchilik mimma qalqala bo'lib qolishligi. Amro emas, amro. Bayniyasi bilinsin. Amro deb tez ham o'tilmaydi. Amro. Amro. Mana shu 5 ta oyat o'sha to'xtaganda e'tibor beramiz, oxiri hamza bo'lib qolmasin. Amro bo'lib qolmasin. Amro. Yawma tarjufu rajifah. Yavma bo'lmasin. Tarjufu va lafzu fi nazirihi kamislihi. Bunga o'xshagan kalimalar yuqorida o'tgan, o'sha joyda qanday talaffuz qilgan bo'lsak, bu joyda ham xuddi shunday, ya'ni ron yo'g'on qilaman deb tarjufu bo'lib qolmasin, yoki ta ingichka qilaman deb tarjufu ham bo'lib qolmasin. Ta ingichka ro yo'g'on. Tar, tar va ro qalqala bo'lib qolmasin. Uchraydigan kamchilik bu ham tarjufur bo'lib qoladi. Tarjufur. Tarjufur rojifah. Oxiridagi h-ni bildiramiz. Tatba'u harrodifah. Tatba'u bo'lib qolishi mumkin yoki tatba'u bo'lib qolishi mumkin. T-ni hams bilan shaddasini bildiramiz. Tat. Tatba'u harrodifah. قلوب يومئذ واجفة. قلوب بو kabi misollar ham ko'p o'tdi. Yeni maxrajidan chiqaramiz va g'unnali
idg'om bu joyda, shuning uchun g'unnali qilamiz. Qulubun ham bo'lmasin yoki qulubuy ham bo'lmasin. Qulubuy yawma izin ham xuddi shunday. Izin vajifa bo'lib qolishi mumkin yoki izin bo'lib qolishi mumkin. Yawma izin vajifa. أبصارها خاشعة أب قلقلانا إنجيشكا و هيش خايس حركتكا مويل قميمز إنجيشكا بولش لغي إتبار الله دا بولش كريك چونكي اندن كلو يتكن صاد يغان بولش لغي بغان لغي اوچون آيرم لرد أبصارها بقلد أبصار أب إنجيشكا صان اوز يغان أبصارها خاشعة aynlarga xushor bo'lamiz. Bu kabi misollar ko'p o'tdi. Yaquluna inna lamarduduna fil hafirah. Yaquluna ainnada ainna bo'lib qolishi mumkin. Ainna hamzalar qattiq bilinishi kerak. Ainna lamarduduna bo'lib qolishi mumkin. Lamar ma ingichka ro yo'g'on. Lamar lamarduduna da ko'pincha burunga ketib qoladi. Lamarduduna bo'lib qoladi. Dunduna. Lamarduduna. Fila bo'lib qalqala bo'lmasin. Fil hafiroh. Fil hafiroh bo'lib qolishi mumkin. Hani chiqaraman deb ayniqsa boshlovchilarimiz hani chiqarish sal mushkulroq bo'lganligi uchun fil hafiroh bo'lib qolishi mumkin. Fil hafiroh ingichka. أَإِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرَةً أَإِذَا بُمَسَن أَإِذَا حَمْزَ لَغَ إِتْبَرْ بِرَمَسْ كُنَّا عِظَامًا عِظَا ظَا بو جايدة مَنَا شُغْ ظَاگِ إِتْبَرْ خَلَتَمَسْ وچلي ديان كامچليك عدي زن يغان بو قالش ممكن يكي ضط بو قالش ممكن مثلا عِظَامًا نَخِرَةً عِظَامًا dish uchrab turadi yoki idoman bo'lib qoladi idoman nakhira ikkalov ham emas ayzo chuchukcha zani yo'g'oni idoman nakhira bu joyda cho'zib qo'yish kamchilikda bo'lsa ham lekin uchrab turadi nakhira bo'lib qolishi mumkin yoki nakhira bo'lib qolishi mumkin nakhira vazni odatdagidan boshqacharoq bo'lganligi uchun cho'zib yuborishimiz mumkin قالوا تلك إذا كرة خاسرة قالوا تلك تلك لم قلقل أبو مسن إذا كرة إخفاق إتبار قرأتامس كرة خاسرة كرة قلقل أبو بقول شو ممكن كرة خاسرة خا يغان من كين كريت كان راهم يغان شون شون سين هم xosiroh bo'lib qolmasin si yo'g'on bo'lib xosiroh sini ingichkaligini bildiramiz albatta bu oyatlarni hammasida oxiridagi haga ham e'tibor berishimiz kerak xosiroh bo'lib qolmasin xosiroh xosiroh hini bildirib qo'yamiz nahiroh bu ham nahiroh fa innama hiya zajratun wahidah فإنما هي أنصان زاج جيم قلقلسيه اعتبار برامز زاجرات بو جايده هم غنى لإدغام واحده بو قالش ممكن واحده وو انجيشكي فإذا هم بالساهره دمك بو جايده هم وشاب ترشكي اعتبار برامز bisahiroh bo'lib qoladi ayrimlarda hni ko'proq mashq qilish kerak h bilan ajratib olish uchun bisahiroh bo'lib qoladi bisahiroh yumshoq h bu joyda hal ataka hadisu musa bu joyda ham hal ataka bo'lib qolish uchrab turadi hal yumshoq qalqala bo'lmasin hali bo'lib ataka hadisu hadisu sengichka so'ng zammasi hadisu hadisu bo'lmasin hadisu musa da ko'p uchraydigan kamchilik musa deyishlik mimda g'unna borligi uchun
madda ham bo'lib qolishi mumkin. Musa va to'xtashda ham sa bo'lib hamza paydo bo'lmasin. Iz nadahu robbuhu bil vadil muqaddasi tuva. Iz rohava bor. Iz nadahu tez o'tilmaydi. Iza bo'lib qalqala ham bo'lmaydi. Iza iz nadahu robbuhu bil vadil bo'lib qolishi mumkin. Bil vadil va lamlar qalqala bo'lmasin. Bil vadil muqaddasi bo'lmaydi. Bil vadil muqaddasi tuva toyg'on. Tuva bo'lib bu ham shamol paydo bo'lib qolmasin. Tuva emas, tuva. Izhab ila fir'auna innahu tog'a. Izda ham rohava bor. Z shunga hushyor bo'lamiz. Izhab bo'lib qolish mumkin, tez o'tib ketilinadi. Izhab bda qalqala bor. Ila fir'auna ro ingichka bo'ladi oldi kasra bo'lganligi uchun. Fir'auna ko'p uchrab turadi. Firo deyishlik fir va bayniyasi sukunini bildiramiz roni. Yana bir uchlik degan kamchilik qalqala. Fir'auna deyishlik fira emas fir. Fir'auna innahum bo'lmasin, innahu og'izdan chiqadi, burundan emas. Tog'o. فَقُلْ هَلْ لَكَ إِلَىٰ أَنْ تَزَكَّى. فَقُلْ بومسن فَقُلْ هَلْ لَكَ إِلَىٰ دَ دمك منفصل مدبر بس طور حركة جوز يامس. إِلَىٰ أَنْ تَزَكَّى عَدِّيزَ. وَأَهْدِيَكَ إِلَىٰ رَبِّكَ فَتَخْشَى. هنا رخواسن بلدرامس. وَأَهْدِيَكَ دانهم qatro bildirish kerak. Ayrimlarda burundan chiqib qolgani uchunmi va ahniyaka bo'lib qoladi. Niyaka. Ni di va ahdi. Ihdina da ham xuddi shunday. Da ihnina bo'lib ni bo'lib qolyapti. Va ahdi qattiq aytamiz. Va ahdiyaka ila robbika fatakhsha bo'lmasin. Fatakhsha xo yo'g'on. Yana uchlik degan kamchilik xoni qalqala qilib qo'yishlik. Fatakhsha fatakhsha bo'lish kerak. Fa arahul ayatal kubra. Demak, bu joyda qalqala bo'lib qolmasin. Lalar fa arahul ayatal bo'lmaydi. Fa arahul ayatal. Ana endi kubrada qalqala ingichka. Kubura yoki kubura bo'lib yo'g'on bo'lib qolmasin. Kuba. Fakazzaba va asa. Fakaddaba bo'lib qoladi ko'pchilikda. Fakazzaba zini yaxshilab bildiramiz sirg'altirib. Va asa bo'lib qoladi. Va asa vav ham ayn ham yo'g'on bo'lib qolish ehtimoli kuchli. Va a ingichka sodning o'zi yo'g'on. Va asa va asa. Oxirda hamza bo'lib qolmasin. Summa adbara yas'a. Summa bo'lmasin. Su. Summa ham bo'lib qolmasin. Summa buni ko'p aytyapmiz chunki sal murakkabroq, ko'proq mashq qilmasa yo'qolib qolaveradi. Shuning uchun su. Summa adbara. Qalqalaga e'tibor qaratamiz. Adbara bo'lmasin. Yasa'a bo'lib qolishi mumkin. Yasa'a emas, sinda rohava bor. Yas'a sirg'altirib olamiz. Yas'a. Fa hashara fa nada. Anson. Fa qala ana rabbukumul a'la. Fa qala ana. Anson. Rabbu. Bi ingichka rabbukumul bo'lmasin. Rabbu. Rabbu. Ingichka qolamiz bni tashdidini. Robbukumul a'la. Lam bilan ayn qalqala bo'lib qolish ehtimoli kuchli bu joyda. Robbukumul a'la bo'lib qolishi mumkin. Robbukumul a'la. Fa akhazahullohu nakalal akhirati wal ula.
Fahoza emas, hamzani yengil qilmaymiz, qattiqroq bildiramiz. Fa'ahozahullohu bo'lib lamda tovush paydo bo'lmasin. Alloh tiniq chiqadi. Fa'ahozahullohu halani to'la, ya'ni zammasi bilan birga mukammal bildirish kerak. Fa'ahozahullohu bo'lib qoladi. Fa'ahozahullohu fa'ahozahullohu bilinish kerak. Nakalal qalqala bo'lmasin. Nakalal axirati ayrimlarda endi boshlovchilarda ayniqsa hali yodlamaganlarimizda nakalal axiratu bo'lib qolishi mumkin. Axiratu. Axirati wal ula val bo'lmasin va lam ham qalqala bo'lib qolmasin. Wala ula emas. Wal ula va ikkala mad ham bir xil cho'ziladi. Wal ula uchrab turadi. Shunday aytishlik yoki wal ula bunaqasi ham uchrab turadi. Ikki xil ikkalov bo'lib qolishi mumkin. Shunga ehtiyot bo'lamiz. Ikkalov ham bir xil miqdorda cho'ziladi. Wal ula. Inna fi zalika la'ibratan liman yakhsha. Albatta bu bir xil cho'zilishligi o'sha to'xtaganimizda biz hozir oyatlarda ta'lim uchun to'xtab kelyapmiz. Uliydigan bo'lsa, demak, mad munfasilga aylanib ketib qoladi. Wal ula inna fi zalika bo'lib lam ko'proq cho'ziladigan bo'lib qoladi. Uliydigan bo'lsak hamza kelayotganligi uchun munfasilga aylanadi u holatda. Lekin to'xtaganimizda bir xil. Ula inna fi zalika inna fi nafi bo'lib qolishi mumkin. Na fathasi mukammal bilinmay qoladi. Inna to'la chiqish kerak. Inna fi zalika la'ib qalqalalarga, aynlarga e'tibor beramiz. La'ibaratan liman g'unnali idg'om liman yaxsha uchrab turadi. O'shami tez o'tib ketib qolish. Liman yaxsha liman azgina ushlab turamiz. G'unnada, ya'ni burunda ushlab turamiz. Va yaxsha bu kalima ham ko'p o'tdi. Yaxsha bo'lib qolmasin. Yoki xoni yo'g'on qilaman deb yoxsha bo'lib qolmasin. Liman yoxsha ya ingichka xo yo'g'on. Xoda rohova ham bor. Yaxsha bo'lib qalqala bo'lib qolmasin. Yaxsha sukun bo'ladi, sirg'aladi. Hozircha uchrashi mumkin bo'lgan kamchiliklar shulardan iborat. Qolganini tinglash davomida tushuntirishga harakat qilamiz. Toshkentdan Vohida. Boshlavering. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rahmanir rahim. Wan-nazi'ati gharqa. والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أَإِذَا كُنَّا عِظَامًا نَخِرَةً قَالُوا تِلْكَ إِذًا كَرَّةٌ خَاسِرَةٌ
فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إنا في ذا إن في ذلك لا إن في ذلك لعبرة لمن يخشى صدق الله العظيم. إيه ما شاء الله واحدة قز بيش بحاجة دائم يعشي كوستي مثلا حماس جايدة ملاحظة لرمزيوغ Alloh taolo yaxshi qoriyalardan bo'lishingiz nasib qilsin. Sizga o'rgatayotgan ota-onangizga ham, ustozingizga ham rahmat. Shunchalik e'tibor berib, adasingiz ham hozir yoningizda turib aytib turibdilar, yaxshi, ko'z tegmasin. Alloh taolo bardavom qilsin. Salomat bo'ling. Rahmat, ustoz. Salomat bo'ling. Yaxshi qoriyalardan bo'ling. Rahmat. Ustoz, men Surxondaryo viloyati Gazarak qishlog'idan Muhammad Aminman. Tanidim. Faqat shu Muhammad Sodiq bilan ovozingizlar bir xilda, shu ikkalalarni ajrata olmayman, lekin o'sha sala. Boshlavering. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات برات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس قدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى
تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. صدق الله العظيم. ياسين محمد أمين جدًا يعشى أودت تجدي. خب. يبتين شو هاد بيتو خورس بقت تتبعها. تتبعها الرادفة. هاي ياسين. عندي عشى بوي ديسال رادفة وقلودة. خب. 17 آياتنا هم بيتو قين اذهب إلى. اذهب إلى. طورة. اذهب إلى فرعون إنه طغى. هي ياسين. بويا الرسال يغرقوا شاب قلد. ياسين كان. كوستي ماسن محمد أمين سلامات بولين. رحمت أستاذ. كوستي ماسن كتر قرك لدن بولين خدا خالصة. رحمت أستاذ وقت كريم. محمد صادق يم كتب قلامس خدا خالصة. خب. تشكين دلال جان. باشلورين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنازعات غرقا. والناشطات نشطا. والسابحات سبحا. والسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالواد المقدس طوى اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلى أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى فكذب فعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرات والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى صدق الله العظيم. ما شاء الله جديا معشي كوستي ماسن
Yoshlar nechi deydi? 53 ta. Maşallah. Shu yoshda bu mahrajlar juda ham yaxshi ko'rsatyapsan. Endi o'sha yodlanmaganligi uchun bir-bir nima cho'zishlarda ozgina kamchilik bo'lib qolyapti. Mahrajlaringiz ko'rsatyapsan juda ham yaxshi. 10-oyatda yaquluna a inna lamar duduna bo'lib qoldi-da. Lamar duduna. Ha, ikkalada ham bir xil cho'zilsin. Lamar duduna birinchida ham. Lamar duduna. Ha, yaxshi. 16-oyatda iz iznadahu rabbuhu silva. Mana shu nadahu de hozir nani yaxshi cho'zingiz, d cho'zilmay qoldi. Boya dni yaxshi cho'zingiz, n cho'zilmay qolgan edi. Iznadahu. Ha, ana endi to'g'ri bo'ldi. Yaxshi. Qolgani yana bitta joyda ekan, 25-oyatda. Fa akhadahu Allahu nakalal a o'sha ro cho'zilib qolyapti shu yerda ham. Axiroti. Ha, axiroti. Axiroti val ula. Yaxshi. Umuman olganda o'sha bu o'quvsa tezlashib tuzalib ketadigan kamchilik o'sha cho'zishlarida, lekin tajvidlaringiz, mahrajlaringiz juda ham yaxshi. Alloh taolo bardom qilsin bu yoshingizda. Ani hadis bor-ku, mashaqqat bilan bo'lsa 2 barobar ajr bo'ladi. Alloh taolo 2 barobar undan ziyoda qilib ajrni ko'paytirib berayotgan bo'lsin. Salomat bo'ling. Rahmat ustoz, duo qiling, rahmat. Salomat bo'ling sizlardan. Salomat bo'ling. Alloh ziyoda qilsin. Ha. Samarqanddan Ali Sherman ustoz. Boshlang. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rahmanir rahim. والنازعات غرقا والناشطات نشطا والسابحات سبحا فالسابقات سبقا فالمدبرات أمرا يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة هل أتاك حديث موسى إذ ناداه ربه بالوادي المقدس اذهب إلى فرعون إنه طغى فقل هل لك إلا أن تزكى وأهديك إلى ربك فتخشى فأراه الآية الكبرى وكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى فأخذه الله نكال الآخرة والأولى إن في ذلك لعبرة لمن يخشى أأنتم أش صدق الله العظيم شو تكتشي ده صدق الله العظيم شيء كتشي خب 20-21 آيات نبتو خورس فأراه الآية فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى بلد يخشى خب شو بيز كبرى ده سال يغرى چقيبتي كبرى بولب كوبى انجيش يبوسن فکذب هاز ایکینس اوغیانیز ده تو رو خودیز بایه وکذب بایه بگید خالوده
خب آخر آیت هم این فی ذالک إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. يعني وش لعبرة سهل كبرى وش ورواس؟ شنو هذا؟ كم روشيس؟ لعبرة لمن يخشى. قو أنا جدا ميخشي كوستي ماسن. مخرج داريزم تجد داريزم زور. سلامت بولين. الله زيادة أحسن. الله رزق. شو بلان بقولنا درس مزجنا هاي ياسيمس. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.